Hondineke mana siz arab tili, ingliz tili, shved tillari va rus tillarini mukammal bilasiz. Undan tashqari bizning bilishimizcha turkchani ham, forschani ham yaxshi gapirasiz. Til o'rganmoqchi bo'lgan yoshlarga qanday tavsiyalar bergan bo'lardingiz? Rus tilini mukammal bilmayman. Lekin ya'ni doimiy o'sha yangiliklarni kuzatish yoki maqolalarni o'qib anglash kabi malakam bor. Bilgan tillarimni agar ro'yxat bilan qo'yadigan bo'lsam, ya'ni qaysini ko'proq bilaman? Albatta, o'zbek tilini ancha yaxshi bilaman deb o'ylayman, lekin doimiy tarzda ya'ni kamchiliklarimni ko'rib boraman. Undan keyin arab tili, chunki o'sha qilgan tadqiqotlarim mutlaq aksariyati arab tilida. Undan keyin ingliz tili, undan keyin shved tili, undan keyin fors tili yo rus tili, ya'ni ikkalasi yonma-yon keladi. Undan keyin esa turk tili va turk tiliga ya'ni hozir turk tilini o'rganish uchun ko'proq vaqt sarflayapman. Til o'rganishlik insonni boyitadi. Faqat til nuqtai nazardan emas, til o'rganarkan inson bir yangi bir xalq bilan tanishadi va uni turli jihatdan bu o'rganish jarayonini o'zi boyitadi, insonni shaxsiyatini, dunyoqarashini. Til o'rganish bugungi globallashuv jarayonida yoshlarimizga yana ham ahamiyati oshdi. Ish topish uchun ham yoki bir ilmiy o'sish uchun ham tillarni bilishning ahamiyati juda katta. Meni endi o'sha hayotdagi turli bosqichlar va ularning talabi o'laroq men o'sha tillarni o'rganishga qaysidir ma'noda majbur bo'ldim va o'rgandim. Lekin o'rganish doim kerak. O'rganishda muhim bo'lgan nuqta bu albatta insonda jur'at bo'lishi kerak. Xato qilishdan qo'rqmaslik kerak. Ayniqsa bu gapirish, chunki bir tilni to'rt qismi bor. Siz o'qishni o'rganasiz, o'sha tilda yozishni o'rganasiz, o'sha tilda gaplasha olishni o'rganasiz va o'sha tilda eshitib tushunishni bilishingiz kerak. Insonda jur'at bo'lishligi kerak va albatta vaqt sarflashi kerak. Ya'ni buni hali nima deymiz, ya'ni fokus moks yo'q. Bu vaqt talab qiladi, o'sha lug'at boyligi eng qiyin qismi. Chunki men bir narsani tezroq o'rganish, ammo esdan ham tez chiqarib yuborish kabi bir xususiyatim bor. Bir narsani tez o'rganishim mumkin, lekin esdan chiqarish ham tez bo'ladi. Tilni o'rganish esa o'sha siz lug'at boyligingiz saqlab qolishingiz ustiga quriladi. Qanchalik siz uni grammatikasini, boshqa morfologiya, boshqa tomonlarini bilingu, lekin lug'at boyligingiz bo'lmasa, baribir yana natija bo'lmaydi va bugungi kunda materiallar juda ko'p har tilni o'rganish uchun. Bizga bu hozirgi rivojlangan texnologiya bu imkoniyatni beradi va ya'ni xohish ham bo'lishi kerak va shuning ortidan savob ham umid qilishlik, o'shani to'g'ri inson o'zi yondashuvini to'g'ri shakllantirish albatta insonda rag'batni oshiradi va natija ham shunga yarasha yaxshiroq bo'ladi. Albatta. Endi Muhiddin aka, sal boshqacharoq savol bersam, diniylik muhimmi, dunyoviylik muhimmi? Bugungi kunda musulmonlar go'yoki ikkiga ajralib qolganday nazarimda. Masalan, bir guruh faqat shu Qur'on va diniy ilmlar bilan cheklanib, dunyoviy ilmlarni rad qiladi. Boshqa bir guruh dunyoviy ilmlar bilan cheklanib, diniy ilmlarni rad qiladi. Ya'ni din kerak emas degan fikrlar ham yo'q emas. Bu borada siz nima deya olasiz? Qaysi birini ustunroq qo'yish kerak yoki ikkisini baravar olib borish kerakmi? Nima deysiz bu borada fikrlaringiz? Yani bu yerda o'zingizdan masalaga umumiy bir yondashuv va o'sha siz tavsiflagan ikki guruhga qarata gapirishimiz kerak bo'ladi. Birinchi navbatda bu islomni tushunish jarayonida ma'rifat, ilm manbalari sifatida islomda ham vahiy orqali kelgan ma'lumotlar hamda bu o'sha Alloh taoloning xalqidan kuzatish va tajriba orqali inson ya'ni o'zlashtirilgan ma'lumotlar ikkalasi ham islom nuqtai nazaridan teppa-teng ma'rifat manbai sifatida e'tirof etilishini aytish bilan boshlashimiz kerak. Bu nuqtani men o'sha doktorlik uchun qilgan ishimda alohida bir bo'lakda mana shu masalani o'rganganman. Islom mana shu tabiiy fanlar, mana shu keyingi ilmiy rivojlanishlardan kelayotgan ma'lumotlarni qanchalik qabul etadi, qanchalik bularni asosli deb ko'radi degan nuqtada va bu yerda ikkalasini ham
biri Alloh taolodan to'g'ridan to'g'ri vahiy orqali payg'ambarlari orqali, ammo payg'ambarlardan keyin rivoyatlar orqali bizga, ya'ni hadis rivoyatlarining to'plami o'laroq hadislardan kelgan ma'lumotlar, albatta birinchi Qur'on, undan keyin esa ikkinchi manbamiz hadislar. Ikkinchi tomondan Alloh taoloning xalqi bo'lgan va insonga Alloh taolo bergan aql va unga bergan imkoniyatlar orqali inson o'zlashtirilgan, to'plagan ma'lumotlar yig'indisi. Ikkalasiga ham bir xil manba sifatida e'tibor beriladi, chunki unisi ham Allohdan, bunisi ham Allohdan. Ya'ni Alloh taolo yaratgan bir narsa, u vahiy orqali tushirgan ikkinchi bir narsaga qarshi kelishligi o'zi mantiqan mumkin emas. Agar ma'lumotlarni o'zlashtirish nuqtai nazaridan va uni hayotda tatbiqi nuqtai nazaridan qarasak, bizga diniylik va dunyoviylik islom nuqtai nazaridan bir-biriga hamohang deb ko'riladi. Endi o'zimizdan agar biz o'sha siz aytgan shakldagi agar qarashdagi kishilar bo'lsa, faqat Qur'on hadis deb aytayotgan bo'lsa, aynan Qur'on hadisning o'zi bu ilmdan o'rganish kerakligini va hatto ma'lum bir sohalarda agar musulmon jamiyatini rivojlanishi uchun bir mutaxassislik yetmay qolsa, u farz kifoyaga aylanishligi kabi fiqiy qoidalarga qarashimiz mumkin. Shuningdek, Qur'ondagi ko'plab oyatlar insonni tafakkurga chorlaydi. Butun dunyoda Alloh taolo mo'jiza insonni Allohdek yaratuvchi borligini isboti bo'lgan kauniy deymiz, ya'ni bu borliqdagi mo'jizalarni ko'rishga undaydi. Va uni ko'rishlikning eng to'g'ri yoki samarali yo'li o'sha bugungi kunda shakllangan fanlar orqali bo'ladi. Shuning uchun mana shu sohani yaxshi o'zlashtirgan va ayni damda fikri boshqa ma'noda buzilishga yo'l qo'ymagan insonlarning ancha-munchasi islomni o'rganganlarida Qur'on va hadislardagi ba'zi o'sha mavzularga tegishli oyat hadislarini o'rganganda bunday ma'lumotni faqat yaratuvchi Allohgina aytishi mumkin edi. Muhammad alayhissalom bunday ma'lumotni 1500 yil oldin o'zi ayta olishligi imkoni yo'q edi degan nuqtadan mantiqiy xulosaga kelib musulmon bo'lishadi. Demak, bu toifa, agar shunday toifa mavjud bo'lsa, ular bu sohaning qanchalik muhimligini anglab yetishlari kerak bo'ladi va o'sha islom faqat ma'lumotlar yig'indisi emas, insoniyatni o'sha ta'limotni yashashi va musulmonlar doimiy tarzda ikkinchi vazifasi bo'lgan ibodatni umumiy tushunchasi bilan bu birinchi vazifasi bo'lsa, ikkinchi vazifasi oyatda aytilgani kabi bu bunyodkorchilik, bu yerni obodonlashtirish vazifasi bor. Isti'mor deymiz, i'mor Qur'onda Alloh taolo sizlarni yerda yaratib, sizlarni yerni obod qilishni vazifa qildi degan, ya'ni mazmundagi oyatlardan kelib, demak, ikkinchi vazifasini qila olishligi uchun albatta bu ishni, bu bilimni o'rganish kerak bo'ladi. Endi dinni xurofotlar yig'indisi, bir xayolotlar yoki faqat axloq odobda foydalansa bo'ladi-yu, bu sohalarga kiritish kerak emas. Jamiyatda uni ta'siri cheklangan bo'lishi kerak degan qarashdagi kishilarga aytishimiz mumkin bo'lgan so'z shuki, insonning har bir hayot jabhasida islomning o'sha jabhani ular o'ylagandan ham ortiqroq rivojlanishga undaydigan ta'limotlari bor. Islom kelib bir soha mutaxassisiga uni bunday qil deyishligi kamdan kam uchraydi. Islom kelib turib o'sha narsani qilayotganda unga kerak bo'lgan axloqni o'rgatadi. Boshqalar bilan mana shu ishni qilarkan nima maqsadni o'z oldiga qo'yishini va ixtirolari insoniyatga zarar berib bermasligi kabi uni faqat foydasiga ishlaydigan, jamiyatning foydasiga ishlaydigan ma'lumotlarni beradi. Agar rahbarlarni oladigan bo'lsak, rahbarlarga rahmdillik, ularni mas'uliyatli bo'lishliklari va qilayotgan ishlarini xoh mahkama yoki 4-chi hokimiyat deyilgan ommaviy axborot vositalaridan qanchalik panada qolib, parda ortida bo'lishiga qaramasdan, Alloh taolo ko'rib turganligi, farishtalar yozib borayotganligi, qiyomat kuni kelib hamma yig'ilganda qilayotgan ishlaridan hisob-kitob berishligi kabi ularni yana o'sha ishlariga mas'uliyat bilan yondashishga va
ham bu dünyada, ham kelasi abadiy dünyada yüzleri qora emas, aksincha oq bo'lishiga va ularning bu dünyada qilayotgan ishlari yanada rivojlanishiga hissa qo'shadigan ta'limotlarni har bir sohaga beradiki, bundan ko'z yumishlik albatta inson o'zini katta bir yaxshilikdan mahrum qilishlik bilan teng bo'ladi. Bunday yondashuv albatta ya'ni qayta o'ylanganda to'g'ri emasligi o'sha guruh vakillari tomonidan ham e'tirof etilsa ajab emas degan umiddaman. Xo'p, rahmat Muhiddin aka. Bugun musulmonlar bir necha sohalarda qoloq bo'lib qolishgan desam fikrimga qo'shilasizmi? Agar bu fikrni tasdiqlasangiz, buni sabablari nima deb o'ylaysiz? Biz albatta bugun musulmonlar ko'plab sohalarda ortda qolganligimiz aniq. Buni telefonlar yonimizda yo'q emas ekan. Telefonlarni hozir bir-bir nomini sanasak, uni ichidan musulmon yurtda qilingan telefon chiqmasligi ehtimoli katta edi. Va shuningdek, buni ya'ni biz doimiy tarzda ko'ramiz. Buni albatta tarixiy ko'p sabablari bor, ham ichki sabablar, ham tashqi sabablar. Ichki, ya'ni musulmon ummat tarixning ma'lum bir bosqichlariga kelganda o'zi qilishi kerak bo'lgan ishlarni katta qismini qilmaslik holatiga tushdi va buning natijasida boshqa xalqlar, boshqa madaniyatlar bizdan o'zib ketishdi. Va ayni damda bu yerda o'sha boshqa madaniyatlarning yondashuvidagi rivojlanuv va ularning so'nggi nuqtalarida sabablar nuqtai nazaridan Alloh taolo bu koinot ichiga o'rnatib qo'ygan qoidalar nuqtai nazaridan to'g'ri yondashuvi, qisman to'g'ri yondashuvini o'zlashtirganini ham e'tirof etish kerak. Ya'ni Alloh taolo o'sha bu butun borliqni yaratayotgan, uni qonuniyat bilan yaratganligini va undan o'sha qonuniyatni anglab yetib, undan ixtirolar, undan o'ziga ehtiyojlarini qondirish uchun yangi mahsulotlar, yangi xizmatlar shakllantirish mumkinligiga ishoralarni go'yoki islomdan tashqarida bo'lgan ummatlar anglab yetdi yoki boshqa qaysidir bir shakla mana shu ishni qilishga ularda rag'bat paydo bo'ldi. Va bu davrda musulmonlar hanuz uyquda edilar yoki mudroq bir holatda edilar va biz ya'ni ortda qoldik. Endi ortda qolgan zamonning hozirgi bu globallashuv va kuzatish, kontrol qilish mexanizm, yangi mexanizmlarni yuzaga kelishi oqibatida ilg'orlab ketganlar nafaqat yana ko'proq oldiga ketishga harakat qilishyapti, balki o'sha endi sizlarga yetib olaman yoki biz ham rivojlaninglik deyotganlarga imkon bermaslik uslublarini ham o'zlashtirishdi va bu bugungi kunda ko'rinmoqda. Musulmonlarni bugunga kelib bir qancha son sanoqsiz davlatlarga bo'linib ketishligi, ba'zan musulmon davlatlarini o'zlarini birodarlari bo'lgan ikkinchi bir davlatga qarshi to'qnashuvgacha, yakson qilishgacha borishlari, tarixda ham bunga o'xshash holatlar boshqa xalqlarda ham bo'lgan, lekin musulmonlarni bugungi kunda o'zlari ham ortda qolgan bo'lishiga qaramasdan yana biri ikkinchisini oyog'idan chalish bilan ovora bo'lish kabi yondashuvlari albatta bu holatni ya'ni sabablaridan ba'zilari. Endi buni agar yengil diniy bir lug'atga tushiradigan bo'lsak, payg'ambarimiz Alloh taolaning ta'limotlarini avvalo va umumlashtirsak, islom ta'limotlarini anglashda va tatbiq etishdagi musulmon ummatining kamchiliklari o'laroq ilg'orlik qo'ldan boy berildi, qaytib rivojlanish kechiktirildi va bugunga kelib ham hali hanuz rivojlanish yo'liga chiqa olmagan musulmon jamiyatlar juda ko'p. Demak, o'sha musulmonlar o'rtasidagi, musulmon davlatlar o'rtasidagi bir tafriqalar, o'zaro qaloqlik yoki diniy dedik, diniy ilm o'z yo'liga va dunyoviy ilmlarga rag'batning yo'qligi ham bir sababdan bo'lsa kerak bu ham. Albatta, ya'ni sabablardan biri shu. Bugungi kundagi muammo shuki, musulmonlar bir yaxlit yondashuv shakllantirilgan va kelishgan bir bog'liqlik yo'q. Musulmonlar bir qancha davlatlarga bo'lib yuborilgan va bir davlatdagi musulmonlarni o'zlarini oladigan bo'lsangiz, yana turli yondashuvdagi, turli qarashdagi jamoatlar, firqalar va guruhlarni uchratasiz. Lekin umid beruvchi, umid baxsh narsa shuki, musulmonlar bugunga kelib katta qismi
o'z holatlarida kamchilik borligi va to'g'rilash uchun harakat qilishimiz kerak degan boshlang'ich bir yondashuvi bor. Undan keyin o'sha o'nglanish harakati nima bo'lishi kerak deganda albatta yana ba'zan bir-ikkinchisini yakson qiladigan darajadagi farqli qarashlari bor. Umumiy shaklda, ya'ni biz yana o'nglanishimiz uchun kerak bo'lgan boshlang'ich bosqichdamiz desak bo'lsa kerak vallohi. Rahmat domla. Bugungi kundagi musulmon shaxsiyat haqida nimalar deya olasiz? Ya'ni kunimizdagi musulmon kishi deganda qanday bir shaxsni tasavvur qilasiz? Musulmonlarning oldidagi muammolar son-sanoqsiz bo'lganligidan kelib chiqib qaraydigan bo'lsak, bugun musulmonlar oddiy yondashuv, oddiy darajadagi, ya'ni normal darajadagi faoliyat bilan bu muammolarni bartaraf qilishlari imkoni yo'q. Shuning uchun men orzu qilgan musulmon bu dinini yaxshi tushungan va o'z zamonasi tashqisini ham chuqur bilgan va dinini ta'limotlarini mana shu zamon talablariga uyg'un tarzda tatbiq etishning yo'lini topgan bir musulmon degan bo'lardim. Mana shunday musulmonlarga, yoshlarga juda katta ehtiyojimiz bor. Afsuski, bugungi kunda bizdagi o'sha islomni yashash, islomni jamiyatdagi turli sohalardagi ijobiy hissasini oshirishga yondashuvlar ancha taraflik, ancha yuzaki bir qarashlarni o'zlashtirgan holatlari bor. Ko'pincha islomning foydasiga deb aslida katta islomga qarshi bo'lgan kuchlar istagan narsani qilib qo'yishgacha bizni olib borayotgan sodda yondashuvlarimiz bor. Bularning ildizida esa meni nazarimda aynan islom ta'limotlarini nazariy tushungandan keyin uni bu zamonaga mos ijtihod qilish, aynan zamona muammolari va holatini tashxisidan kechishini to'g'ri anglab yetmaslik bor. Aynan mana shu prizma desak, agar ijtihodni prizmasi, o'sha filtrini ahamiyatini anglab yetish kam, anglab yetilsa ham shu sohani haqqini berib mutaxassislarni jalb qilib holatni tashxisini chizish yo'q. Ba'zan o'sha diniy ma'lumotlarni bilishlikning o'zi, nazariy bilinishning o'zi insonlarni buning yana ko'p sabablari bor. Biz o'sha jamiyatdan ajralib qolganligimiz, jamoaviy ijtihod deymiz, jamoaviy muloqotlar va ular munozaralar orqali fikrlarning saralash kabi muhitimiz yo'q. Shunday bir muhit bizni sog'lom holatga keltirgan bo'lardi. Shu yo'qligidan ba'zan diniy ma'lumotlarni abstrakt yoki umuman tatbiqdan xayoliy, nazariy o'zlashtirishlik va buning soni oshgan sayin insonda men har qanday yechimga Allohning nima istayotganligini, payg'ambari nima buyruq berganligini bilaman degandek bir da'vo qilishiga yoki da'vo qilmasa-da o'z fatvolarida, o'z yondashuvlarida, o'z yechimlarida shunday yondashish paydo bo'ladi. Aslida esa mana shu zamona talablarini o'zlashtirish ham o'ziga xos bir mutaxassislikni, balki ko'plab mutaxassislarni jalb qilib, keyin bu nazariy ma'lumotni unga bog'lashlikni shart qiladi. Vaziyatni chuqur bilmaslik, chuqur o'rganmaslik. Bilmaslik. Endi buni dindorlar nuqtai nazaridan bu bir faqat bir aqliy bir tushunarsiz nima gap bu buning diniy asosi qani deyilish odatda sodir bo'ladi. Biz o'sha islomiy ijtihod aynan ikki qismga bo'linadi. Biri nazariy ma'lumotlar, ikkinchisi esa o'sha nazariy ma'lumotlar yig'indisini muayyan bir holatga tashxisidan keyin tatbig'i islomiy hukmni anglatadi. Bu o'sha ijtihodni bir bo'lagi. O'sha bo'lagida bizda na jamoaviy, ya'ni ko'pchilik bo'lib ijtihod qilish yo'lga qo'yildi
و نه اوشه اگر جماوی اجتهاد بومسه هیچ بولمگنده ترل ساها متخصدلرنی تشخیصدن فایدلنب اوزنی علمی بو ساهده یوقلگنی اعتراف اتب اوشه ساها متخصدلر خلاصسیگه کوره شریعت حکومنی بیان اتشلیک ملکسی یک تجریبسی شکلنمده اینده بو معمالر qisman tashqaridagi muhojirlarni, ichkaridagi dindorlarimizni Sovet ittifoqi davrida diniy savodxonlikning zaifligi, undan keyin ham bizda mana shu ilmiy, diniy, ilmiy muassasalar keraklicha imkoniyat berilmaganligi, ilmiy tadqiqot erkinliklari keraklicha ta'minlanmaganligi va ilmiy o'sha ijtihodni, nisbiy ijtihodni sinab ko'rish va uni rivojlantirish uchun muhit yaratilmaganligiga bog'liq. Buni bir tomonda demak, mas'uliyat bu yerda o'lkamizdagi mutasaddi tashkilotlar va o'sha qaror egalariga boradi o'z-o'zidan katta imkoniyat egalari sifatida. Ikkinchi tomondan esa biz kabi o'sha muhitda bo'lmasdan tashqarida ya'ni turli o'lkalardan o'rgangan kishilar mas'uliyatliroq yondashishlari va o'zlarini aytayotgan bir fatvolari bilan ko'plab oilalar ko'plab qiyinchiliklarga uchrashi mumkinligini hayotda tasavvur etaroq mas'uliyatli yondashuvni Allohni oldida javobgarlik ayni damda biz aytayotgan bir gap bilan ko'plab taqdirlar o'zgarib tuzatib bo'lmas holatlar sodir bo'lishiga olib kelishi mumkin. Aynan mana shu dindorlikning birinchi pog'onalarida sodir bo'layotgan holatda inson ancha mas, ya'ni o'zini ancha yuqoriga ko'taradi. Shuning natijasi o'laroq mas'uliyatsiz yondashuvlar ham ro'y berishi mumkin. Bizda nima xato ketdi degan savolni qayerlarda qayta o'zimizni isloq qilishimiz kerak? Qayerlarda yondashuvlarimizni qayta baholashimiz kerak degan yondashuvga chaqirib, bu aynan sog'lom yondashuv. Rahmat Muhiddin aka, suhbatimiz nihoyasiga yetay deb qoldi. Suhbat so'ngida bizning Registon muxlislariga dil izhorlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Registon TV o'zbek zamonlar uchun, uning ayniqsa muhojiratdagi, musofirlikdagi bo'lagi uchun Allohning bir mislsiz bir ne'mati bo'ldi. Sababi Registon TV orqali xalqimizni ichida unga xizmat qilishi kerak bo'lgan ammo bugun qila olmayotgan bir bo'lagi birgalashib jamoa bo'lib bir ikkinchisini to'ldirib faoliyat ko'rsatganda nimaga erishishi mumkinligini yorqin namunalardan biri deb bilaman. Shu ma'noda bu Allohning bir ne'mati, uning shukriga unga shukr qilishlikni Alloh taolo bizga muyassar qilsin deyman. Registon TV muxlislariga esa mana shu taqdim etilayotgan xizmatdan unumli foydalanishlarini va bu Registon TV loyihasini va uning yoniga biriktirilgan yaqinda inshaalloh ishimga qaraganda xizmatga qo'yiladigan akademiya ham mana shularni rivojlanishi uchun ham foydalanish ham ularni rivojlantirish uchun o'z taklif mulohazalari bilan boyitishlarini istab qolaman. Registon TV muxlislariga men o'z hayotlarida, shaxsiy hayotlarida muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Dinlarini o'rganishga qiziqishi bor muxlislarga dinni o'rganar ekan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning siyratlariga e'tibor berishlarini, payg'ambarimiz o'zlari insoniyatni zulmatdan yorug'likka, ziyoga tashish jarayonlarida insonlarga ko'rsatgan rahim shafqat va bu yondashuvdagi hikmatli uslublar va butun bir xalqni doimiy tarzda yaxshiligini o'ylab yondashlari kabi butun borliqqa rahmat qilib yuborilgan payg'ambarimizning siyratlariga e'tibor berib o'rganishlarini so'rab qolaman. Sog' salomat bo'lishsin. Ham bu dunyo ham kelasi dunyoda saodatga erishishlarini va bizga ham Alloh taolo shuni nasib qilishini Alloh taolodan so'rab qolaman. Rahmat Muhiddin aka, bugungi mazmunli suhbatingiz uchun sizga Registon jamoasi hamda Registon muxlislari nomidan tashakkur bildirgan holda sizning ham shaxsiy hayotingizda, jamoaviy ishlaringizda ulkan
zafarlar, muvaffaqiyatlar tilaymiz. Sağ bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, salomat bo'ling. Aziz muxlislar, yana bir bor eslatib o'taman. Bugungi studiyamizning mehmoni hozirgi kunda Shvetsiyada istiqomat qilayotgan vatandoshimiz, qalam jamiyatining asoschisi, hadis fanlari doktori Muddin Shirinov bo'ldilar. Ko'rsatuvimiz borasidagi fikr, mulohazalaringizni yozib yuboring. Xayr, salomat bo'ling.